Assalomu alaykum hammaga. Bugungi bu videoyimiz nerjavekadan qilinadigan barierlar haqida bo'ladi. Nerjavekadan faqatgina barier emas, undan tashqari yana ko'plab narsalar qilsa bo'ladi. Misol uchun derazaga panjaralar qilsa bo'ladi. Uy hovlisiga, agarot chekalariga ograjdeniyalar qilsa bo'ladi. Basseyn chekalariga ograjdeniyalar qilsa bo'ladi. Reklamniy bannerlar qilsa bo'ladi. Va undan tashqari hovlili uylarga so'ri suppalar qilsa bo'ladi. Nerjavekka haqida ozgina ma'lumot berib o'taman. Nerjavekka materiali o'z nomi bilan zanglamas degan ma'noni bildiradi. 201 markali po'lat metaldan tayyorlanadi. Bu metal kraska qilinmaydi, quyma shunaqa o'z xususiyatini yo'qotmaydigan metallardan biri. Nerjavekani bir-biriga ulash uchun o'zini maxsus svarka apparati bo'ladi. Nerjavekani bir-biriga svarka qilganidan keyin choklariga o'zini maxsus shlipovkalari bo'ladi. To'rmatadan shlipovka qilingandan keyin bir-biriga ulangan choklari bilinmay ketadi. Agar kimgadir xuddi shunaqangi barier yoki bo'lmasam nerjavekadan qilinadigan narsalar kerak bo'lsa, bemalol bizga murojaat qilishingiz mumkin. Kerakli nomerlarni pisaniyada va kommentariyada yozib qoldiramiz. Nerjavekadan qilinadigan barierlarni narxlari har xil bo'ladi. Bular metriga hisoblanadi. 1 metri 260 ming so'mdan 800 ming so'mgacha boradi. Narxlar haqida ham to'liq ma'lumot olish uchun bemalol bizga murojaat qilishingiz mumkin. Bu videoda va rasmda ko'rayotgan hamma ishlarda o'zimizni ustalar qilishgan. Uyda asosiy chiroyli ko'rsatadigan narsasi ham bu albatta barierlar. Hozirgi kunda barierlarni ko'p joylarda nerjavekadan qilishyapti, lekin temirdan qilinadigan barierlar ham bor. Ikkalasini bir-biriga solishtiradigan bo'lsa, baribir nerjavekani ko'rinishi va sifatlari ham qolgan temir barierlardan ko'ra ancha ustunroq turadi. Sababi oddiy temir barier bilan nerjaveka barierni bir-biriga solishtiradigan bo'lsa, sifatida ham ancha farqi bo'ladi. Nerjaveka barierlar o'z xususiyatini yo'qotmaydi va kraskalanmaydi. Oddiy temirdan qilinadigan barierlar kamida 1 yilda 1 marta kraska qilinadi. Agar kraska qilinmasa, ko'p barierlar zanglab ketishi mumkin. Bu nerjavekadan qilinadigan barierlarni hozirgi kunda uyni ichki tomonlariga ham qilishyapti, ikki qavatli uylarni lesnitsalariga ham qilishyapti.